Turk tilini faqat turk ustozlaridan o'rganishni xohlayapsizmi? Bu imkoniyatni sizga faqat Edumoni o'quv markazi beradi. Edumoni o'quv markazida faqatgina turk tili emas, ingliz va rus tillarini mukammal darajada o'rgatib, B2 va C1 sertifikatlarini qo'lga kiritishingizni ta'minlaymiz. Edumoni o'quv markazimiz Yunusobod tumani Hightown savdo kompleksi ro'parasida joylashgan. Zamonaviy o'quv markazimizda sizlarni kutib qolamiz. Batafsil ma'lumot uchun esa hoziroq quyidagi raqamlarga murojaat qiling. O'zbekiston yoshlari, sizga ajoyib yangiligimiz bor. Turkiyaning nufuzli universitetlari Bog'azchi, Koch, Hacettepe, Istanbul Texnik, Sabanji. Endi bu universitetlarda ta'lim olish shunchaki orzu emas. Edumoni o'quv markazida tashkil etilgan 100 kurslarda ko'p yillik tajribaga ega bo'lgan ustozlardan ta'lim oling va Turkiyaning top universitetlarida ta'lim olish imkoniyatiga ega bo'ling. Edumoni bilan orzularingiz sari dadil qadam tashlang. Turk tilini bilmayman deysizmi? Bu muammo emas. Edumoni tashkil etgan til kurslari bilan muammolaringizni hal qilishga yordam beramiz. Hoziroq batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarga murojaat qiling.